Tadbirkorlik subyektlariga foydalanilmay turgan va qurilishi tugallanmagan davlat mulki obyektlarini sotish hamda shu asosda yangi ish o'rinlarini yaratishga qaratilgan ishlar davom etmoqda. Xorazm viloyatidan muxbirimiz xabar beradi. Xususiylashtirish dasturlariga kiritilgan foydalanilmay bo'sh turgan davlat aktivlari auksion orqali savdoga chiqarilmoqda. Natijada bo'sh turgan binolar o'z egalarini topmoqda. Yoksion savdo platformasi orqali investitsiyaviy ijtimoiy majburiyatlar belgilanib, xarid qiymatida bo'sh turgan binolar tadbirkorlarga sotilmoqda. Bu jarayonda tadbirkorga investitsiya kiritish va yangi ish o'rinlari yaratish shartlari yuklatiladi va majburiyatlar to'liq bajarilishi ta'minlanadi. Hukumat qaroriga asosan xususiylashtirish belgilangan 28 ta obyektlar investitsiya va ijtimoiy majburiyatlarni bajarish sharti bilan sotilgan bo'lib, bugungi kunda shulardan 6 tasi investitsiya majburiyatlarini to'liq bajargan, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish faoliyatlari yo'lga qo'yilgan. Bugun investitsiya majburiyatlarini qabul qilib, yangi ish o'rinlarini yaratgan tadbirkorlar turli yo'nalishlarda sifatli va zamonaviy xizmat turlarini yo'lga qo'yishmoqda. Shovot tumanida joylashgan bu bino eski qarovsiz holatda edi. Shovot tumani bo'yrachi qishlog'ida 200 o'ringa mo'ljallangan bolalar bog'chasini ta'mirtalab ishlarini qildik. 1 milliard 600 million so'm mablag' investitsiya shartlarini bajardik. Tadbirkor tomonidan xarid qilingan binoda qurilish, ta'mirlash ishlari bajarildi. Zarur sharoitlar yaratildi. Shartnomada ko'rsatilgan majburiyatlarning bajarilishini hududiy boshqarma tomonidan tuzilgan komissiya a'zolari o'rganishdi. Yakuniy xulosa berildi. Majburiyatlar bajarilganligi yuzasidan bayonnoma tuzildi. Zamonaviy shinam maktabgacha ta'lim tashkiloti davlat xususiy sherikchiligi asosida faoliyatini yo'lga qo'ydi. Ayni paytda muassasada 20 dan ortiq ishchi xodimlar bandligi ta'minlangan.